Faqat ruxsat berish qoldim. Mana o'sha ruxsat. Karimov zarba va qanday sovuqqonlik bilan Karimov hisobni ochadi. Penaltidan ham, ammo ijro etdi penaltini ham Alloh bergan Karimov. Uzatma va xavfli vaziyat, zarba va hisob 0-2. Mirzayev. Endi O'zbekiston terma jamoasi vakillari o'z hujumlarini uyushtirishmoqda. Zarba va super gol! Dahshat! Qoyil! Endi natija o'laroq uchrashuv masalasini hal qildik.